Nima uchun siz o'zi ayni Sirdaryo Gulistonda propan yoki metan qo'ydirishingiz kerak? Ahamiyat berib qo'ysa, mana shuncha moshinlar Samarqand, Toshkent, boshqa viloyatlar, hamma viloyatdan bizga, ya'ni propan установка ga keladi. Birinchi sababi, bizda narxlar ulgurchi, ya'ni eng arzon, va ikkinchi sababi sifat. Mana bu narsa fragment original ishlangan, ya'ni propanga eng ko'p qo'yiladigan ishlangamiz mana shu bo'ladi. Ahamiyat berib qo'ysa, buni aldamchi varianti juda ham ko'p mana. Buni ezsangiz ham uncha munchaga ezilmaydi. Shu holatda propanni hidi chiqmaydi. Ko'pchilik propan hidi chiqmaydi deb savol berishadi. Xo'p, Chery Arrizo 6 Pro avtomobiliga hozirgi vaqtda замен xizmatini qilib beramiz. Ya'ni metanni yechib, kafolatli 10 yil гарантийный bo'lgan ballonlar bilan установка qilib beramiz. Qaytarib o'tamiz, bir kunda 30 tagacha avtomobillarga propan va metan установка qilib beramiz. Agarda siz obuna bo'lgan bo'lsangiz, sizga super mega chegirmamiz har qanday turdagi avtomobillarga amal qilib qoladi. Иномарка bo'ladimi? Farqi yo'q. Tanlovda adashmaymiz. 24 ga 7 barcha viloyatga super mega chegirma, ayni obuna bo'lgan bo'lsangiz, amal qilib qoladi. Yana bonuslarimiz ham bor.